Assalomu alaykum, bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan aziz obunachilar, bormisiz, omonmisiz? Azizlar, biz hozirda Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Mustaqillik ko'chasida joylashgan Centrum Holidays o'zining rasmiy litsenziyasiga ega bo'lgan tur firmasining rasmiy ofisidamiz, azizlar. Bu yerda biz sizlarga umraga borgani narx navolari hamda reyslari va oziq ovqat, mehmonxonalar, barchasi haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Buning uchun siz layk, подписка bosib, umraga bormoqchi bo'lgan yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Biz video syomkamizni boshladik, azizlar. Azizlar, hozirgi kunda umra safarimiz 14 kundan iborat. 14 kunlik umra safarida 2 kechayu 3 kunduz Madinada hamda 11 kun Makka Mukarramada bo'linadi, azizlar. Гостиница larimiz 4 yulduzli гостиница lar, oraliq masofalari esa Madinada 250-300 metr, Makkada esa 800-900 metr oraliq masofada, azizlar. Makkada bemalol piyoda borsangiz ham bo'ladi, 10-12 minutlik yo'l. Bemalol yana avtobusda ham borsangiz bo'ladi. Avtobuslar ham yo'lga qo'yilgan, azizlar. Undan tashqari гостиница larimizning taomlari albatta Madinada 2 mahal o'zbek milliy taomlari, Makkada esa 3 mahal o'zbek milliy taomlari bo'ladi, azizlar. Xo'p, sayohatlarimizga keladigan bo'lsak, sayohatlarimiz Madinada Qiblatayn, Uhud tog'i, xurmo bog'lari hamda payg'ambarimiz ravzalariga ziyoratlar ham bo'ladi, azizlar. Makkada esa Sabr g'ori, Hiro g'ori, Jamorot, Mino, Muzalifa hamda qo'shimchasiga Qizil dengiz sayohatini ham qo'shib beramiz. Albatta malakali, tajribali ellikboshilar tomonidan amalga oshiriladi, azizlar. O'z ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. O'zingizni joyingizni o'zingiz bron qilishingiz mumkin, azizlar. Sizlar bilan qanday aloqaga chiqamiz, bizga uzoqroqda deydiganlarga esa Telegram, WhatsApp orqali aloqaga chiqing. Biz Centrum счёт raqamlarini tashlaymiz. O'zingizga yaqin bo'lgan bank ofislaridan to'lovlarni amalga oshirishingiz mumkin, azizlar. Agarda ofisimizga keladigan bo'lsangiz, ofisimiz Marg'ilonda, O'ramda joylashgan. Centrum rasmiy kassalariga naqd so'mda to'lovlarni amalga oshirishingiz mumkin. Albatta загран pasport testdan chiqmagan holda, azizlar. Undan tashqari firmamiz tomonidan beriladigan sovg'alar, azizlar, mana bunday kamzilchalar hamda бейджик beriladi, azizlar, va sumkalar ham beriladi, azizlar. Bularning barchasi siz Farg'ona aeroportidan boradigan bo'lsangiz, Farg'ona aeroportida, agarda Toshkent aeroportidan boradigan bo'lsangiz, Toshkent aeroportida beriladi, azizlar. Agarda siz chet elda ishlab ota-onangizga sirli ravishda syurpriz qilmoqchi bo'lsangiz, Telegram, WhatsApp orqali aloqaga chiqing. Sizning nomingizdan mana bunday sertifikatlarni qilib, bitta yaxshi gulni olib, firmamiz nomidan sizni ota-onangizni sizni nomingizdan tabriklab kelamiz, azizlar. Xo'p, reyslarimizga keladigan bo'lsak, reyslarimiz har hafta reyslarimiz bor. Haftani har seshanbiga Toshkent Jidda yo'nalishli reysimiz bor. Haftani har chorshanbiga Farg'ona Jidda yo'nalishli reyslarimiz bor, azizlar. Bemalol ekrangingizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling, o'z joyingizni o'zingiz bron qilishingiz mumkin. To'lovlariga kelsak, to'lovlari qanday bo'ladi deydigan bo'lsangiz, azizlar, Toshkent Jidda yo'nalishli reyslarimizni 1000 dollardan sizlar uchun qilib qo'ydik. Farg'ona Jidda yo'nalishli reyslarimizni esa 1025 dollardan sizlar uchun qilib qo'ydik, azizlar. O'z joyingizni o'zingiz bron qiling hamda o'zingizni qiziqtirgan savollarga ekrangingizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib javob olishingiz mumkin, azizlar. Biz hamisha aloqadamiz. Bugungi video syomkamiz yoqqan bo'lsa, layk, подписка bosib, umraga bormoqchi bo'lgan yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Keyingi video syomkalarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.